Damasga pul to'lab kutishdan charchadingizmi? Unda biz sizlarga JAC M3 Plus mashinamizni taklif qilamiz. Mashinamiz Damasga nisbatan ancha komfortroq, balandroq, uzunroq va anchagina tejamkor. 1.8 motor bo'lib, атмосферный, benzin tanlamaydi. 100 taga 7 litr расход qiladi. Propan ham, metan ham o'rnatsa bo'ladi. Eng asosiysi, mashinamizni siz turli sohalarda ishlatishingiz mumkin. Masalan, mashinamiz bilan liniyalarda ishlasangiz bo'ladi, turizmda ishlasangiz bo'ladi, ichki turizm, tashqi turizm va bog'chalarda, hozir juda ham ko'payib ketgan частный bog'chalarda o'sha bolalarni tashishda foydalansangiz bo'ladi, yuk tashishda foydalansangiz bo'ladi va Rossiyada qatnashda. Salon qismida bizni elektron rul, ABSlar va kattagina monitor kutib turmoqda. Mashinamizni haybatiga qaramasdan, uning tezligi nechi deb o'ylaysiz? Ходовой jihatdan anchagina yaxshi bo'lgani uchun ko'pchilik rossiyalik mijozlarimiz aynan JAC M3 mashinasini xarid qilmoqda.